बड़ा साहब गुरु मारे खेल मारे खेला बाद तुरा कि रुआंगा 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 मेरे ठेरी अद्दे माने एका कहा तू ना हाथा बुसामा जून आता है इनर हाथा बुझा जा Rohingyalar muammosi bu eski bir muammo, bu yangi muammo emas. Ularga qarshi nafaqat milliy zo'rlik, ham jinsiy zo'rlik, ham iqtisodiy zo'rlik bo'lmoqda 30 yildan beri. Va bu afsus Birma bu diktatura bo'lgan 25 yildan 5 yil Birma diktatura bo'lgan va hech kim Birmadan hech qanday xabar olmadi, olgani yo'q. 2015 yilda Birmada demokratik bir saylovlar bo'lib o'tdi va Nobel Prize winner Aung San Suu Kyi hokimiyatga kelgandan keyin butun mamlakat, butun davlat Birma umidvor bo'lgan. Hozir o'zgarishlar bo'ladi, hozir demokratiya bo'ladi. Lekin afsus, bechora rohingyalarga ularning vaziyati yanada yomon bo'lib ketdi. Chunki harbiylar, bir armiyasi, armiya shunda mana bizga biz hokimiyatni qolmoqchimiz. Bizga bir muammo kerak va bu muammo musulmonlar bo'lgan va rohingyalar bu musulmonlar. Birmadagi budizm bu shunaqa tinch budizm emas. Biroz bir harbiy budizm, nationalistik budizm. Ommaviy axborot vositalarida rohingyalar qanaqadir terroristlar deb ko'rsatiladi, lekin ular terroristlar emas. U bechoralar hech narsasi yo'q. Qishloqlarni ularni yondi borishdi. Qancha masalan 200 mingdan ortiq rohingya hozir gettoda yashayapti Birma ichida. Hech qanaqa iloji yo'q u yerdan shu gettolardan chiqish. Na maktablar bor, na kasalxonalar bor, hech narsasi yo'q. Hattoki ularning qishlog'idan boshqa qishloqqa borish uchun alohida ruxsat olish lozim. Va 2017 yilda shu avgustda bo'lgan harbiy operatsiyasi amaliyot natijasida Bangladeshga 1 millionni ortiq odam ko'chdi. Va hozir o'sha 1 milliondan ortiq odam Bangladeshda qochqinlar lagerlarida. Birmaga bordim. Men bilan gaplashgan hamma ayollar zo'rlangan, harbiylar tomonidan zo'rlangan. Nafaqat bir marta. Odamlar dahshat narsalarni aytayapti. Masalan, mana filmda 103 yashar bir imom bor. Qochqin lagerda hozir juda ham bir nabiy odam, imom. U aytayaptiki, yondirishdi uni uyni va nevaralar olib kelishdi Bangladeshga uni. U aytdiki, men asrashdim, nimadan afsuslanasiz siz? Uni kitoblar qoldi, o'sha yerda balkim kitoblarni ham yondirib yuborishdi. Davlat strategiyasi bor edi. 1978 yildan musulmonlarni haydash strategiyasi bor edi. Mana filmda bu strategiyani ishlab chiqqan odam bor. General u ham aytyapti. Ular u aytibdiki, juda ham ko'p ular musulmonlar bizga kerak emas. Shuning uchun albatta bu problemani asosan boshidan oxirgacha ko'rsatish va katta kampaniya boshlanadi.